Assalomu alaykum. Siz Muxbir Hamidov kanalidasiz. Bu yerda tezkor, dolzarb, noodatiy uslubda tayyorlangan videoroliklarni ko'rishingiz mumkin. Haykancha kanalga obuna bo'ling va like tugmasini bosishni unutmang. Samarqand shahri Humo mahallasida 15 yoshli qiz 74 yoshli onaxonning qotiliga aylandi. Bunga esa mana bunday telefon sabab bo'lganligi aytilyapti. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, qiz ayolning telefonini o'g'irlagan va buni sezib qolgan ayol qizdan shubhalana boshlagan va ikki o'rtada kelishmovchilik chiqqan. Buning oxiri esa qotillik bilan yakunlangan. Bu qizcha o'yimni tikuvchisining qizi. Bular o'rtada bir biron hafta ijarada emas, pul-mul o'g'anlar yo'q ulardan o'yim. Ular uyimiz remont bo'lyapti deb o'yimga kelib turuvdi. Men kelib ko'rdim, qarasam yaxshi qizcha. Keyin ikkinchi marta yangi yilga kelganimga o'yim aytdilarki, men ularni uyga qo'ymayapman, telefonni ham olmayapman. Telefonni nimasini, korobkasini o'g'irlab ketibdi. Xurmo va sotuvdim, shuni ham pulini o'g'irlabdi deb aytdim. Ko'p narsani, bitta narsani o'g'irlagan deb aytdilar. Qotillik aynan mana shu xonada sodir bo'lgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, 15 yoshli qiz 74 yoshli ayolning bosh qismiga mana shunday shisha buyumi bilan bir necha bor zarba beradi va shundan so'ng qotillikni bo'g'ish bilan nihoyasiga yetkazadi. Shu daraja baxshilarcha urgan peshonalariga kim nechta udar. Ikkita qo'li qop-qora. Ensa sohasidan qon oqib yotibdi. Ba'zi ommaviy axborot vositalari qotil marhumaning nabirasi bo'lgan bo'lishi mumkin degan taxminlarni ilgari surmoqda. Bu ma'lumotni esa xonadon vakillari rad etishdi. Internet deb hamma narsani yozaveradilarmi? Nabirasi o'ldirdi deyaptilar. O nabiralar nahot u kishi, u nabiralarga o'yi u kishi. U kishi nechta yetimni, mana shu o'lgan opam, akamni bolasini, ukamni bolasini katta qilyaptilar. Qotillikda ayblanayotgan qiz voqea sababini shunday izohlaydi. Nevaramni uyni tozalab berdi deb so'radilar. Keyin men ulardan so'radim, men bilan boring, bo'lsam u yerga kirmay dedim. Men bilan bordilar. U yerdan chiqmasimizdan oldin ikkita telefonlari bor edi. O'sha ikkita telefonni divan ustiga qo'yibdilar. Telefon turgan xonani eshigini yopdilar. Biz o'sha boshqa uyga bordik yig'ishtirish uchun. Bir nimani ovozi taqillatgandek bo'ldi. Keyin ular o'sha xonachada kirdilar yana. Qarasak, ikkita telefon yo'q. Keyin mendan kelib so'radilar, ikkita telefonni ko'rmadingmi deb. Keyin yo'q, ko'rmadim deb, keyin qidirishni boshladik. Mahalla raisi ham qiz marhumaning nabirasi bo'lmaganligini ta'kidlab, voqeadan qanday xabar topganligini ma'lum qildi. Yo'q, nabirasi bo'lmagan uyda hech kim bo'lmagan. Agar nabirasi aytaman, uyda bo'lganda shu narsa balkim bo'lmasdi. Qo'shnilari bitta ismini bilmayman, u kelinchakmi? Har kun kelib xabar olib yurganda, onaxon nimaga bugun ko'rinmaydilar deb, men nima bo'lgan u? Eshiklariga shunday kirib nima qilib chaqirgan? Shunda ko'rib nima qilib, keyin Ahror degan balalar borib chaqirgan u. Ahror keyin menga telefon qildi, soat 5:30 edi. Marhumaning yaqinlari qiz yoshlik qilgan, shikoyat qilmaymiz deb turgandik, lekin qiz bergan ko'rsatmada onamizni ayblabdi. Shu sabab fikrimizdan qaytdik deydi. Voqea yuzasidan Samarqand viloyati prokuraturasi axborot xizmatidan ma'lumot olishga harakat qildik, ammo u so'rovimizga hozircha javob bergani yo'q. Ochiqlangan ma'lumotlarga ko'ra, jinoyat ishi bo'yicha voyaga yetmagan STga nisbatan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Zero har qanday jinoyat jazosiz qolmaydi. Abdunosir Hamidov, Sardor Hamroqulov, Millar dasturi uchun Samarqanddan.